Good day, this is Abdulaziz again, and in today's video we'll be continuing with the book Essential Words for the IELTS. Essential Words for the IELTS degan kitobimizdan davom etamiz. Baron aka o'zgarlar. Demak, birinchi mavzuni davom. Plant life in the Taklamakan desert. Did I read it correctly? To'g'ri o'qidimmi? I'm not really sure about Taklamakan. Taklamakan. Probably it's in Australia. The desert in Australia, right? Australia degan davlatda bor. Desert bo'lsa kerak bu. Yaxshi. Priority. Bu so'zni juda ko'p ko'rasiz. Prioritet. Priority. Aytishadi-ku, prioritet deb. Ustunlik. Biror narsaga ustunlik bersangiz, ustuvor vazifa bersangiz, priority bo'ladi. For example, my learning is my priority. Mani o'rganishim bu mani ustuvorligim, ustuvor vazifam ma'nosida bo'ladi. Shunaqami? Reducing traffic congestion should be a top priority for the government. Ya'ni traffic congestion degani o'sha mashinalarning tiqilib ketishini kamaytirish bu government's top priority. Davlatning eng muhim asosiy ustuvor vazifasi ma'nosida bo'lyapti. Shooting videos is my priority nowadays. Video olish bugun mani priority, ustuvor vazifam. All right. Reproduce. Produce degan so'z borki, ishlab chiqarishni oldin reproduce qo'yasiz. Bu ko'payadi ma'nosida bo'lyapti. Many species reproduce rapidly in warm climates. Ko'pchilik hayvonlar, species turlar deymiz. Shu hayvon turlari tez ko'payadi iliq hududlarda, iliq bo'lgan joylarda. Favorable. Favorite degan so'z bor-ku, shuni boshqacha variant. Favorable. Favorable degani yoqimli, qulay sharoit ma'nosida bo'lyapti. The region has favorable conditions for agriculture. Qishloq xo'jaligi uchun bu hududda yaxshigina sharoit bor. Favorable condition. My room has got favorable condition for studying. Shunaqami? Mana xonamda yaxshi sharoit bor o'qish uchun. Next, accumulate. Akkumulyator degan narsa bor-ku, bilasizlarmi? Akkumulyator o'zi yig'adigan degani, energiyani oladi, yig'adi, keyin tarqatadi. Shuning akkumulyator deb qo'yilgan nomi. Accumulate ham o'sha so'z. Demak, to'planishi ma'nosida. Accumulate yig'ilish. Adapt moslashish. Adapt moslashish ma'nosida bo'lyapti. Tez moslashadi. Children quickly adapt to new environments. Bolalar yangi muhitga tez moslashadi. Adapt. Yaxshi. Determine o'qiydi ba'zi bolalar, bilasizmi? Determine. Unaqa emas. Determine o'qiladi. Determine deb yoziladi. Mine so'zi bor oxirida, to'g'ri. Determine o'qiladi. The scientists aim to determine the cause of this disease. Aniqlanish degan ekan. Determine degani aniqlash ma'nosida bo'lyapti. Scientists aim to determine the cause of this disease. Olimlar bu kasallik sababini aniqlashni maqsad qilishdi. Yeah, that's really good. Yaxshi. Adding water will dilute the chemical solution. Ya'ni suv qo'shish kimyoviy eritmani suyultiradi. Adding water will dilute yoziladi. D-I-L-U-T. Bu so'zni ko'rasizlar? E'tibor beringlar. Yaxshi bo'ylab qolish kerak. Adding water will dilute the chemical solution. Solution bu yerda yechim emas. Bu yerda o'sha kimyoviy modda ma'nosida kelyapti. E'tibor beringlar-da. Suv qo'shish kimyoviy eritmani suyultiradi, kimyoviy moddani. Oh, really good. Next word, diverse. Qaysini xohlasangiz ayting, farq qilmaydi. Diverse desiz ham mayli. Diverse xilma-xil degan ma'noda kelyapti. The country is known for its diverse culture. Mamlakat o'zining xilma-xil madaniyati bilan mashhur. Really good. Yeah. Evaporation yoziladi. Evaporation bug'lanish ma'nosida kelyapti. Evaporation. Bug'lanish. Heat causes water to turn into vapor degani o'zi bug' degani. Heat causes water to turn into vapor. Ya'ni issiqlik o'sha suvni bug'ga aylantirishga sabab bo'ladi through evaporation. Ya'ni o'sha bug'lanish orqali bug'ga aylantiradi. Shu gap. Keyin steam degan so'z ham bor. Steam yoziladi, u ham bug'. Keyin so'zimiz mechanism. Mechanism bu mexanizm deb tarjima qilamiz. Uslub deymizmi? Tizim deymizmi? Tizim deb tarjima qila qolaylik. The body has a natural mechanism to fight infections. Tanada infeksiyaga qarshi kurashuvchi tabiiy mexanizm bor. Really? It's called immune system. Shunaqami? Nima deyiladi? Immune yoziladi. Shunaqami? Immunitet, immune system. Yaxshi. Keyingisi minimize. Mini degani kichkina, minimize kichiklashtirish ma'nosida bo'lyapti, kamaytirish. Sorry for that. Demak, governments try to minimize air pollution. Hukumatlar havo ifloslanishini eng kam darajaga tushirishga harakat qilishyapti. Demak, darajasini tushirish minimize bo'lyapti, shunaqami? To'g'rimi? To'g'ri aytyapsizlar? To'g'ri aytyapman-a? Yaxshi. All right, in that case guys, moisture yozilyapti, shunaqami? Moisture, namlik, moisture o'qiladi. Nima ekan? Moisture, namlik.
yoki sizlar biladigan humid so'zi bor-ku, u nam, u sifatda, bu hozir namlik, ot bo'lib kelyapti, shunaqami? Moisture. The air contains a high level of moisture today. Bugun havoda yuqori miqdorda namlik mavjud. Yaxshi. Occupy degan so'zga e'tibor beramiz. Occupy, occupation bu so'zlarni ko'p eshitasiz. Occupation kasb, occupy egallash, o'sha kasbni egallash, occupy an occupation shunda hozir. Yaxshi. These bacteria occupy the human digestive system. Bu bakteriyalar inson ovqat hazm qilish tizimida mavjud bo'ladi. Egallaydi-da, mavjud bo'lish ma'nosida, xo'p, to'g'ri, egallash ma'nosida ko'proq to'g'riroq. Prolific, next word prolific. Prolific bu sermahsul ma'nosida ekan. Rabbits are highly prolific animals. Quyonlar juda sermahsul hayvonlar. Prolific. Ko'p nasl beradi ma'nosida bo'lyapti-da. Prolific. Prolific. Resilient. Yaxshi. Resilient chidamli degani. Ana bu soat sotgan vaqtingizda ichiga qarasangiz agar o'sha qo'lga taqadigan soat ichi water resistant yozib qo'yibdi. Water resistant. Water resistant. Bu suvga chidamli degani. Bu yerda ham o'sha resilient degani chidamli ma'nosida. Desert plants are extremely resilient. Cho'l o'simliklari nihoyatda chidamli. Next. Sparse. Sparse yoziladi, shunaqami? Sparse. Vegetation is sparse in this dry region. Bu quruq hududda o'simliklar kam. Yeah, that's correct. That's true, guys. Next word. Lack of sleep is common stressor. Uyqu yetishmasligi eng keng tarqalgan stress omili hisoblanadi. Stressor, tasavvur qiling, stressor. Stress omili, ya'ni stressga sabab bo'ladigan narsa stressor deyiladi, shunaqami? Next. Thrive. Thrive bu shunchaki to'sadi o'sadi. I'm sorry. Like thrive gullab yashash deganda zo'r yashab ketish. Oddiygina I live in orbit deyish o'rniga I thrive in orbit. Shunaqami? Mana shu joyda men gullab yashayman ma'nosida bo'lyapti. Yaxshi. Transitional. Transitional degan so'z o'tish bosqichini anglatadi. Ya'ni transistor. O'zi trans degani o'sha o'tish ma'nosida. Yaxshi. Transitional phase. The period presents a transitional phase in history. Bu davr tarixdagi o'tish bosqichini anglatadi. The last word. Violent yoziladi, shunaqami? Violent degani kuchli, o'sha violent, ya'ni bu vayron qiladigan, jahlni chiqaradigan, violent. The area was hit by a violent storm. Hududni kuchli bo'ron urdi. Violent degani bu yerda hozir o'sha qoidani buzadigan, ya'ni hamma narsani ustun qiladigan narsani violent deymiz. Violent. Yoki aniq tarjimasini kelyapti. So that's it, guys. Thank you so much for watching on this video and try to subscribe. Don't forget to subscribe.